assalomu alaykum aziz muxlis amerika qo'shma shtatlarining davlat qarzi birinchi marta o'ttiz ikki trillion dollardan oshdi bu joriy yilning o'n oltinchi iyun kuni aqsh moliya vazirligi ma'lum qildi moliya vazirligining veb saytidagi ma'lumotlar bazasida o'n oltinchi iyun holatiga ko'ra umumiy davlat qarzi o'ttiz ikki trillion dollar ko'rsatilgan bu amerika davlat qarzining rekord ko'rsatkichidir joriy yil yanvar oyida aqsh davlat qarzining o'ttiz biru to'rt trillion dollarni qonuniy chegarasi oshib ketgan edi shundan so'ng mamlakat moliya vazirligi moliyaviy operatsiyalarni davom ettirish uchun favqulodda choralar ko'rishga majbur bo'lgan assalomu alaykum barcha barchaga trenirovka qilib semirmoqchi bo'lgan massa olmoqchi bo'lgan aka xonlarimizga mana bunaqangi mega gener undan tashqari muskul maslar bir ming bir yuz kaloriyalik generlarimiz kelgan ge. налlichyada bor zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishinghar mumkin yekazib berish xizmati mutlaq bepul manzillarimiz metro senа plohаdь sadovy o'ttiz ikki sankt peterburgda bizning ofis magazinlarimizga metro avtозvoky uchinchi выхoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной цenтрga kirishingiz mumkin ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar saudiya arabistoni valiyaxd shahzodasi mamlakat bosh vaziri muhammad bin salmon neft mojarosi fonida aqshga katta iqtisodiy zarar keltirish bilan tahdid qildi muhammad bin salmonning ogohlantirishchi agar jo Biden ma'muriyatini qirollikning neft narxi chegarasini belgilash siyosati uchun jazolamoqchi bo'lsa aqshni dahshatli iqtisodiy oqibatlar kutadi gap shundaki 2022 yil oktyabr oyida aqsh prezidenti jo bayden saudiya Arabistonini OPEC tashkilotiga a'zo davlatlarning kunlik neft qazib olishni 2 million barrelga qisqartirish bo'yicha kelishuv shartlarini qabul qilgandan noroziligini bildirgan Ar-Riyod rossiya bilan amalga oshirgan ishlarning oqibatlarini bo'ladi degan bayden shuningdek u kongress bilan hamkorlikda mazkur holat yuzasidan chora ko'rishni ta'kidlab o'tgan amerika nashrlariga esa saudiya arabistoni aqsh bilan neft qazishni ko'paytirish bo'yicha maxfiy kelishuvlarni buzganini yozgan aytilishicha jo baydenning ommaviy tahdidlaridan so'ng saudiya shahzodasi agar Washington haqiqatan ham javob choralarini qo'llasa bu aqshning o'zi uchun yirik iqtisodiy oqibatlar keltirish bilan tahdid qilgan hamda bayden ma'muriyati bilan endi muomala qilib o'tirmasligini aytgan oq uy rasmiylari esa saudiya arabistondan bunday tahdidlar bo'lgani haqida eshitmaganini bildirgan ularning aytish javobiga oshkor bo'lgan hujjatlarning tarixi uzun bo'lib ular hozirgi vaziyat haqida to'liq tasavvur bera olmaydi